Nega kanalga chiqmayotgani sababi bu shuki, mana bunday bo'ldi. Qani akkauntini ko'raylikchi, obunachim ko'paygandi. Stream olmoqchiman, nima? Endi 58 ta obunachi. Qanaqasiga? 1000 ta layk. 1000, keyin esa men 1000 ta komment, 100 ta obunachi. Voy, stream olmoqchi edim. Kanalimni sotaman bunaqada. Kim obuna bo'ladi endi? Eh, obuna bo'lsa ekan. Shuncha video, shuncha harakat, hattoki shuncha pulim ketdi. Voy, shuncha pulga demak, obunachim ko'payishi uchun shuncha pul tikdim. Shuncha puldan shuncha pulimni o'g'irlash. Endi obuna bo'lmaysiz ekan va hali postlar bor, hech kim xabar yozmayapti. Eh, shuncha surat endi uvol bo'ldi. 58 ta obunachi haliyam o'zgargani yo'q. Haliyam o'sha.